To'ydan aytib oldik. Ishtirobman, kelaverasan. Boyang turibdi. Hammadan. Sana da yuqsin. Yo'qsin, chiqsin. 50. Benim 50 nigadir deb quvonib o'tiryapti bu yoqda. Davlat, sana da O'ng bo'lsin. O'ng bo'lsin, o'ng bo'lsin. Baxtli bo'lsin yoshlar. Ana Zakirboyni kirgan yeri. Ana gella xizmatda. Shu yana Rustam akaning suratlari. Kim bu? Ana Rustam atam, Xudoy guvoh. Og'aylar. Sog' salomat. Yana ovqat ekib boshladi. Ha, Baqqizoyda keltir. Qozog'istonga ketmaydi u Baqqizoy, hozir keltir mana. Ana Dilbar opam. Dilbar opa, qo'l ko'tarib yuboring. Salom alaykum. Yaxshimisiz? Amazon sovushtirdingizmi? Hozir Qozog'istonda ko'rasan bir marta. Nima deb o'tirsan sen? Bu kim uryapti?